Qaynananglar uchun kuyov bola. Man uxlab qolaman, rostdan uxlab qolaman lekin. Qadrdonlariga, yaqinlariga judayam необычный sovg'alarni подарка qilishni yaxshi ko'radigan akalar, ukalar, opa singillarimiz uchun Vesco Premium do'konini tavsiya qilamiz. Nimaga aynan Vesco Premium do'kon? Hozir tushuntiraman. Chunki atirlar original, to'g'ridan to'g'ri Saudiyadan keltiriladi. Komplektatsiyasida 3 ta 4 ta notalari bor. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Maktab pianinasi. Endi anu palonchakalarni uyda turadigan soatlar, ofislarda turadigan soatlar sizlarda ham bo'lishi mumkin. Baho berib qo'yasizlar. Ha? Bu yog'iga yoz. Dacha bilan piknikka davri keldi. Dachaga chiqib shaxmatda o'ynab. Piknikka chiqib, ha, sixlada shashliklarni yeyish. Nima deyapti? Yangi uylangan kuyovlar qaynananglar uchun. Shuning uchun qadrlilar uchun deb yozilgan. Cho'chimasdan, uyalmasdan beraverasizlar. Mahsulotlar chunki hammasi original. Uyaltirib qo'ymaydi qaynananglar oldida. Man uxlab qolaman, rostdan uxlab qolaman lekin. Ishdan charchab kelganingizda oyoqni massaj qilsa, massajni kuchini, haroratini, tezligini o'zingiz belgilaysiz. И maza qilasiz. Ey! O'tirmasdan ota-onaga olib berish kerak buni. Boya qaynanangizga olib beruvdingiz-ku, buni ota-onangizga olib berasiz endi, kuyov bola. Любой ishini telefonda hal qiladigan akalar. Zaryadkadan qiynalmaysizlar endi. Chunki ham bloknot, ham беспроводной zaryadka. Bloknot, power bank, fleshkasi o'zi bilan xohlagan telefoningizga zaryadni shnurlari ham bor. Yaqinlaringlarni hayratda qoldirmoqchi bo'lsanglar, Vesco Premiumga kelaverasizlar. Vesco Premium oddiylik biz uchun emas.